الحمد لله الذي قال في كتابه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا ثم الصلاه والسلام على رسوله الذي قال اكرموا اولادكم واحسنوا اذابهم muhtaram ahli islom ahli imon azizi mo'min musulmonlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu allohga hamd bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin muhtaram azizlar bugun farzand tarbiyasi yoshlarning ilm ma'rifatga e'tiborlarini qaratish haqida bo'ladi nihoyatda dolzarbligi buning muhimligi ayniqsa mana shu kundalik hayotimizda bu narsani ahamiyati to'g'risida suhbat bo'ladi ollohim bundoq bizga dolzarb mavzularni yuborayotgan ulamoni dunyo va oxiratini obod etgin bu oddiy gaplar emas e'tibor bersangiz bismillahi rohmani rahim فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما تقدم من ذنبه وزيادة ثلاثة أيام ومن مس الحصى فقد لغى وهذا اسمه ما كم تهارت ألف غسل إتسا جمعة كنجدت so'ngra ollohning baytiga borsa imom domlani jon quloq bo'lib tinglasa jon quloq vujudi bilan tinglasa ba'zi ulamo aytadi jon quloq bilan tinglash degani hazrati imomni xutbaga chiqib xutba tayog'ini ushlab xutba qilishlarini aytadi ba'zi ulamo aytadi yo'q deydi imom domlani amri morif nahiy qilishlari nahiy munkar qilishlarini aytadi ya'ni kim jumaga tahorat olib imom domlani kelib jon qulogi bilan eshitsa ollohi taborakva taolo bul bandani o'n kunlik gunohini kechiribdi dedilar mana shunda aytilmabdiki aroq ichgani bo'lsa kechirilmaydi zino qilgani bo'lsa kechirilmaydi unisi bo'lsa kechirilmaydi o'n kunlik gunohi kechirilibdi birodarlar bu yerdagi gap nima bir haftada bir inson mo'min musulmon oyatlarni eshitmaydimi hadislarni tinglamaydimi uloq ulug'larga ulamoga quloq solmaydimi qalb qorayib ketadiku a e bo'sh qop tikka turmaydiku yemoq kerakku insonga ichmoq kerakku iymongachi iymonga ham quvvat kerakku mana shu narsani amri moriflardan olar ekanmiz qur'ondan hadisdan masalalardan topar ekanmiz allohim bizga bundoq amri morih yubor yotgan ulamoni dunyo va oxiratini obod etgin muhtaram jamoat ma'lumki farzand ne'mati alloh tabarak va taolo tomonidan berilgan buyuk ne'mat bo'lib har bir ota ona bu ne'matni qadriga yetib haqqini ado qilishi zarurdir aynan shukur degani mana shundan iborat bo'lar ekan shukur shukur allohga shukur degani olloh bergan ne'matini o'zi aytgancha tasarruf qilish a farzand ollohni ne'mati emasmidi uni olloh aytgancha tasarruf qilmasmidik hazrati umarodil roziyallohu anhuning zamonlarida bir <laughs> ota kelib farzandini yetalab keldi yo ollohning rasuli men bolamni oq qildim dedi min o'zi oq ota ona nihoyatda ahvoli qiyin deydi qiyomatda undan Alloh asrasin nega oq qilding Farzanding. ey Allohning rasuli u farzandim meni aytganimni qilmaydi yomon ishlarni qiladi ando mando shunga o'xshagan gaplar shunda hazrat janobga haligi farzand dedi ey Allohning rasuli otani onani haqqini farzandda borligini bilamiz farzandni ham ota onasida haqqi bormi albatta bor nima o'sha şey haqqi farzandi tug'ilsa chiroyli ism qo'yish olloh va rasulini tushuntirish kasb va hunarga yo'llab qo'yish uylantirishi yoki turmushga berishi dedilar yoki shu mazmunni aytdilar aytuvdilar haligi bola dedi ey ollohni rasuli o'zi meni onamni tayini ham ta'siri ham yo'q bir qulni bir narsani olib shu shu kishi meni onam hop otimni ham to'g'ri qo'ymaganlar jual deb qo'yganlar jual degani tarakan degani otalar bor bilmadim uni bir mol deb o'ylaydimi farzandni kuchuk mushuk deb o'ylaydimi xohlagan ismini qo'yib uboryapti meni ismimni yaxshilab qo'ymaganlar ya rasululloh ollohni payg'ambarini tanitishni umuman qilmaganlar hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam otaga qarab sen hazrati umar otaga qarab seni farzanding sendan avval ancha oldin oq qilgan ekan deganlarni keltirganlar sen hozir buni oq qilyapsan meni oldimga kelyapsan oq qildim deb lekin farzanding seni ancha avval oq qilgan ekan deganlarni hazrati umardan rivoyat qilingan muhtaram azizlar olloh tabark va taoloni bergan farzandini bergan ne'matini o'zi aytganicha tasarruf qilish mana shuni otini shukur der ekan dinimizda farzand tarbiyasiga katta ahamiyat berilgan bo'lib uni farzand hatto dunyoga kelmasdan oldin boshlash kerak ekani bir qancha kitoblarimizda bayon etilgan farzandi tug'ilganda emas farzandni onasi to'g'risida gap ketyapti birinchisi bo'lajak farzand uchun odob axloq dinu diyonatlik ona tanlash bo'lajak farzand uchun dinu diyonatlik odoblik ona tanlash chunki farzand tarbiyasiga otadan ko'ra onaning ta'siri ko'proq ekani barchamizga ma'lum sababi otalar ko'proq vaqtlarini oilasining moddiy ta'limoti uchun ko'cha ko'yda o'tkazadilar farzand esa ko'proq onasi bilan uyda qoladi farzand kim bilan ko'proq muloqotda bo'lsa tabiiyki o'shani ta'siri katta bo'ladi shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu borada shundoq deganlar hadisni ma'nosini o'qiyman sizlar o'z nutbingizga munosib juft halolni ixtiyor qilinglar o'zingizga munosiblarga nikohlaninglar O'zingizlarga munosibiga e'tiqodi odobi sizlarga to'g'ri keladigan mos keladiganiga nikohlaninglar rosa ko'p aytganmiz ahlatxonada o'sgan guldan ehtiyot bo'linglar hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarini ma'nosi e ahlat xonada o'sgan gul nimasi ya rasululloh ta'limsiz tarbiyasiz xonadonda o'sib qolgan go'zal qiz dedilar shunaqa ta'lim tarbiyasi yo'q onani olganimizdan keyin bolaga shuni yuz foiz ta'siri bo'lar ekan yuz foiz ikkinchisi er xotinlik muomalasidan oldin ota hadisi sharifda kelgan duoni o'qish kerak farzandni tarbiyasi hali uni tug'ilmasdan oldin boshlanar yani ekan birinchisi ona tanlash bo'lsa ikkinchisi er xotinchilik qilayotganda o'qiladigan duo hech buni aybi yo'q buni aytish kerak buni jamoatga hech bu uyat narsa emas bu u boshqa narsalar uyat narsalar jamoatga yetib bo'lmaydigan narsalar bu narsani aynan jamoatga aytish kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundoq deganlar agar sizlardan biring biringiz o'z ayoliga yaqinlik qilishni xohlasa payg'ambarimiz duo o'rgatyaptilar bismilahiollohning nomi bilan ollohim shaytonni bizdan nari qilgin shaytonni bizga qo'shgan nasibasini uzgin degan duo bilan boshlanar ekan muomalalar shu ish bo'lsa shunaqa muomala bo'lsa shayton kirmas ekan er bilan xotinni o'rtasidagi muomalaga shayton ishtirok etmasdan o'sha şey bo'ladigan bola hayolik bola bo'lar ekan 3 uchinchidan u bola ota onaga mehribon bo'lar ekan 4 to'rtinchidan u bola dinga nisbatan muhabbatlik bo'lar ekan 5 beshinchidan u bola elu xalqqa rahmlik shafqatlik bo'lar ekan agar bu duolar bo'lmasa ota onaga bemehr bo'lar ekan farzand dinga bepisand bo'lar ekan behayo bo'lar ekan el yurtga shafqat qilmas ekan qilmayapti qilmayaptiyu el yurtga shafqat qilmayaptiyu ko'ryaptiku buni insoniyat shunday muomaladan keyin olloh ularga farzand taqdir qilgan bo'lsa o'sha farzandga shayton hech qachonzarar zarar bera olmaydi birodarlar hamma insonga shaytonni xuruji bor hamma insonga bor lekin haligi rus tilida aytadiki ustoychivost deydi Chidam milik sabot deydi birodarlar farzand shaytonga nisbatan sabot bilan turish uchun o'sha boshida qonida vujudida bismilloh bo'lish kerak ekan shunda sabot bo'lar e. ekan qiziq gaplar bu ulamolarimiz aytadilarki bismilloh bilan bo'lgan farzandni shayton ma'lum miqdorda vasvasa qilish mumkin lekin hech qachon uni butkul o'ziga bo'ysundira olmaydi deydi farq shu yerda demak farzandni shayton vasvasa qilmasligi uchun otani hissasi juda katta ekan uchinchisi homilador bo'lgan onani haloldan yedirish vay vay ay y ay ay ana din birodarlar dinni ko'pincha namozdan boshlaymiz dinni ko'pincha zakotdan boshlaymiz dinni ko'pincha soqol yoki do'ppi deb tushunyapmiz yoki ya hajga borib kelish dinni mukammalligi deb qabul qilyapmiz dinimiz diyonatimiz ayolimizga halol luqma tutishimizdan boshlanar ekan halol luqma og'ziga halol narsa solishdan boshlanar ekan Aldayapti-ku. nima qilmoqsan u aldangan pulni ayolingga berasan, birodar uni yegan ayolchi undan paydo bo'lgan sutchi uni emgan bolachi esinglarda bo'lsa yoshligimizda qo'ylarni bo'g'izlayotganda jonivorlarni so'yayotganda qarab tura turolmas edik Yosh kattalar aytsin bu gaplarni qarab turishga jur'atimiz yetmas edi bu hozirgilari kompyuterda o'ldirib oxiri real hayotda ham o'ldiryapti an otib tashadi-ku tataristonda amerikada otib tashadi-yu 20 tadan oshiq odamni Odam zotga rahm shafqat qolmayapti rahm shafqat bo'lishi uchun mana qonda bo'lish kerak ekan homilador bo'lgan onaga halol yedirish onaning zimmasidagi farzand uchun bajarish kerak bo'lgan vazifalardan biridir bu haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat etadilar qaysi go'shtlar qaysi go'sht harom bilan bitgan bo'lsa uni olov yeyishi muqarrardir albatta yeydi olov ya'ni harom bilan topilgan go'sht hosil bo'lgan badandagi quvvat boshqa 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 narsalar albatta dovzaxga mustahiq ekan ma'lumki homila ona ozuqasidan rivojlanadi shuning uchun onaning luqmasi homilaga albatta ta'sir qiladi shunday ekan homilador ona istagan narsasini ota olib kelishda kelishida birinchi navbatda halol ekaniga e'tibor qaratishi kar aynin muddaodir haligi yani bir og'aynimiz bir moshina oladiyu o'sha tormoz kalotkalarni almashtirishga to'g'ri kelib haligini almashtirsa yangi moshina birovni minib turgan moshinasini shu ustaxonaga olib kirib eski kalotkalar taqib qo'yibdi yangi moshinaga birovni moshinasiga orzilab havaslab olgan mayli besh mingga olgan o'n mingga olgan qanchaga olgan olgan shuni almashtirib qo'yyapti a shuni almashtirilgan narsani olib borib sotasanmi shuni olib borib ayolingga bermoqchimisan u boladan yaxshilik chiqmaydi imom bo'lsa rasvo imom bo'ladi melisa bo'lsa jallod bo'ladi Sodiya bo'lsa haromxo'r bo'ladi Voy birodarlar bolalarni biz bolalardan umid qilishimiz uchun mana bu qo'llarimiz o'zimizniki pok bo'lish kerak ekan bir hoji bo'l Alloh rahmat qilsin Hammamiz oldimizda o'tirib unday o'tirgan joylarda bolalar hammasi xizmatda bir bollar olib kelib o'tiribmiz hammamiz gaplashib o'tiribmiz mehmondorchilikda otajon mana to'plikni kiyib ko'ring bir 5-6 ta karobkada to'plik ota shunday o'tirgan joyda o'tiradi otani oyog'iga to'plikni sig'adi bunday tiqadi ota bunday qarab bo'lmadi boshqasini bo'ladi magazinga olib bormas ekan otasini magazinni otasini oyog'ini tagiga olib kelar ekan biz xavos qilib so'rayapmiz hoji buva Alloh rahmat qilsin yaxshi edi. hoji buva qanaqa ta'lim bergansiz bularga qanaqa tarbiya bergansiz hojibojon buni siri nimada ey qori men bir o'qigan olim odam emasman bir omi odamman shu namozimni bilaman lekin bitta siri bor buni nima siri mana shunaqa qilib boqdim qori halollik bilan boqdim buni shuning uchun shu ahvol birovni narsasini almashtirib birovni moshinadagi narsasini ehtiyot qismlarini olib borib sotarsan uni olib borib bolangga yedirasanmi o'shandan odamlarga aqiqa qilyaptimi o'shandan odamlarga dasturxon yozyaptimi buni o'ylab ko'rish kerak buni dinimiz otaning zimmasiga farzandni dunyoga kelgandan keyin bir qancha vazifalarni yuklagan farzandni dunyoga kelishdan oldin 3 ta ekan vazifasi halol pokiza odoblik ona tanlash ikkinchisi er xotinchilikni o'rtasida duosini o'qish uchinchisi onaga homilador onaga yoki homilasiz onaga halol luqmalarni yish. bu farzand paydo bo'lishidan oldin dunyoga kelishdan oldin 3 ta. endi farzand dunyoga keyin kelgandan keyingisini eshiting birinchisi o'ng quloqiga azon va chap quloqiga takbir aytish buni odobini aytamiz birodarlar har xil yo'li bor buni biz ustozlardan ko'rgan yo'li demak bola cho'miltiriladi cho'miltirilgandan keyin azon aytadigan aytguvchi ro'parasiga olib kelib joynamozi ustiga chiqib bolani o'ng qulog'ini tutib turadi azon aytayotgan odam sekinlik bilan azon aytadi o'ng quloqlariga keyin chap qulog'ini tutib turadi chap quloqlariga azon aytadigan odam sekinlik bilan azon takbir aytadilar undan keyin haqqiga duo qiladilar ana shu endi buni har xil yo'li bor ba'zilar beshikni o'zida aytsin deydi ba'zilar tug'ilganda deydi bizni ustozlar biz ko'rgan kitoblarda shu narsalardan tushundikki bola tug'ilgandan keyin cho'miltirilar ekan cho'miltirilish uchun avval kindaki tushib olish kerak ekan kindagi uch kun besh kungacha tushar ekan mutaxassislarni fikriga qaraganda o'sha tushar şey ekan ana tushgandan keyin beshinchi kuni yettinchi kuni to'qqizinchi kuni o'n birinchi kuni tog' kunlarda bo'lsa yaxshi bo'lar ekan azon aytib qo'yishimiz kerak ekan payg'ambarimiz alayhissalotu vasalam shundoq deganlar kimki bolasini tug'ilsayu uning o'ng un qulog'iga azon chap qulog'iga iqoma aytsa unga ummusibyon zarar yetkaza olmaydi umsibyon degan jinlarni turi bu Bu buin badbah faqat chaqaloqlarga teginar ekan u chaqaloqqa azon aytgandan keyin ummisibyon qochar ekan ungacha chaqaloqqa kelib teginib shuni yig'latib asabiga tegib shunaqa ahvol ekan azon aytilsa takbir aytilsa ummi sibyon qochar ekan hozir o'zi sibyonni ham keragi yo'q otani o'zi ahmaq manaanaa qilib ashulani qo'yib yuboradi bola kantuziya meros bo'lib qolyapti bolalar arayib qolyapti arayib merayib bir birbolaga savol beringa arayib qoladi merayib qoladi o'sha yaxshi bo'lmagan yoshligida ishlar birodarlar bolani qulog'ini tagida unaqa baland narsalar qo'yib bo'lmaydi ikkinchisi birinchisi demak farzandni qulog'iga azon aytish chap quloqga takbir aytish bo'lsa ikkinchisi

bobolaringizni ismini aytilgan holatda chaqirursiz albatta siz, siz ismingizni go'zal qo'ying tasavvur qiling shuncha odamni oldida muhammad deb chaqirdim masalan endi hozirgi kunda masalan muhammad ali deb chaqirdim muhammad ali degan kishi o'rnidan tursa bir go'zal ismini aytyapmiz birodarlar qiyomatdachi milliardlagan millionlagan aholini ichida ismisi aytar ekan farishtalar kitoblarda ismlarning eng go'zali ollohi taborak va taoloning to'qson to'qqiz zotiga sifotiga ingan bog'liq ismlardir dedilar ya'ni abdulloh abdurrahmon abdurrahim abdul malik abdul quddus abdul salom abdul mo'min olloh taborak va taoloni to'qson to'qqiz ismi zotiga bog'liq ismlar arab tilida grammatikasida izofa deydi izofa degani domlaning dast ro'moli shuni otini izofa deydi ollohning quli abdulloh shuni otini izopa deydi ya'ni alloh taboraku va taoloni ismiga sifotiga bog'liq ismlar ismlarning birinchisi shu ikkinchisi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning va o'tgan payg'ambaronlarning ismlari birinchisi ollohni ismiga bog'liq ismlar ikkinchisi payg'ambarimiz va payg'ambarimiz payg'ambarlarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismlari va uchinchisi uchinchi qism ismlar yaxshi ma'noni ifodalovchi ismlar ollohni nomiga bog'lanmagan rasulullohni nomlariga bog'liqemasu lekin yaxshi ma'nolarni anglatadi baxtiyor ravshan bahodir shu joyi shu mumkin yaxshi ismlar shular lekinini eshiting hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir qariya keldi hazrati janobi payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam odatlari bo'yicha ismni so'rar edilar o'zlarini muborak ismlarini aytar edilar xuddi shu odatlariga ko'ra qariyani ismini so'radilar meni ismim mahzun dedi mahzun xafa ma'yus g'amgin ezilgan degan hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi qariyaga ismingizni o'zgartiring dedilar desalar qariya tushmagur ey ollohni rasuli ha man bu ism bilan mana yoshim ham bir joyga yetdi endi yoshim katta bo'lganda ismimni o'zgartirmayman dedi o'rtadan vaqt o'tdi bir yigitni ko'rdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam salom alikdan keyin isming nimad desalar meni ismim falonchi mahzunni o'g'liman dedi haligi qari yana aytdi hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam otasini ahvolini so'radilar otang yaxshimilar desalar haligi bola dedi ey ollohni rasuli otam o'lib ketdilar olamdan o'tib ketdilar ey yaxshiyam olamdan o'tib ketdilar deb qoldi tovba qildim tovba qildim endi bu ota o'lgandan keyin farzandni achingani ham yaxshi ekan yaxshiyam o'ldilar <laughs> Ya rasululloh otam hayotliklarida bir kun ham ro'shnolik ko'rmadik <laughs> uyimizda faqat janjal bo'ldi faqat og'irlik faqat ochlik bo'ldi otam olamdan o'tib ketovdilar <laughs> endi mana ro'yobga chiqdik hazrat janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam men otanga ismini o'zgartirsin degan edim degan ekanlar odamni ismi hayotiga ta'sir etar ekan otani o'g'ilni farzandni oldidagi vazifalardan bir chiroylik ism qo'yish lekinii endi bu ismlar nobob so'zlar yomon ma'nolarni qo'yib qo'yilsa u o'zgartirilishi kerak lekin o'zgartirilishi vojib bo'lgan ismlar bor alhol o'zgartirilishi kerak eshitilgan zahiti o'zgartirilishi uz kerak yo tavsiya etilishi kerak u ismlarga mushriklarni ilohlari olihalarini nomi bo'lsa masalan o'sha johiliyatda hubal de der ekan otini abdul hubal deb qo'yib qo'ygan bo'lsa uzzol der ekan abdul uzzo deb qo'ygan bo'lsa uzzo deb qo'ygan bo'lsa mana shu nomlar o'zgartirilishi kerak ekan endi bu yerda bir narsa bor birodarlar hozir yuqorida aytib o'tildi shu hadis ismlaringizni go'zal qo'ying qiyomatda albatta siz ismlaringiz va otalaringizni ismi bilan chaqirilursizlar degan hadisni sharhida quyidagi ma'nolar yozilgan odamni ismi uning zotidagi ilmning darajasini bildirib turadi degan mazmunda hadis keltirganlar bir odam o'zini ismini aytsa uni avlodi ilmdan odobdan qancha ega ekanligini bildirar <laughs> ekan shu birodarlar <laughs> shuning uchun ismini maslahat qilish kerak duch kelgan ismni qo'yib bo'lmaydi ulamo bilan maslahat qilish kerak g'alati g'alati ismlar qo'yyapti bolalarga bu xato bu mana manau zamonaviy bir narsa bir narsa bir narsalarni ko'rsatib qo'yiyuboryapti ismni ronaldo deb ism qo'yibdi ahmaq ha bu chempiondir undan keyin boshqa chempionlar chiqadiku keyin nima bo'ladi keyin u uni ustiga u odobi yaxshi emasmi shuni ey birodarlar kim bir qavmga o'xshamoqchi bo'lsa o'sha qavmdandir ey ota buvangga o'xshamaysanmi mo'minga musulmonga ulug'ga azizga o'xshamaysanmi hazrat al buxoriyni yurtida at termidiyni yurtida marg'inoniyni yurtlarida shunaqa ism qo'yasanmi albatta so'rash kerak imomlardan domlalardan ism bir umrga ketadi u keyin birodarlar otasini qo'ygan ismini ba'zilar o'zgartirishga harakat qilyapti mayli o'zini ixtiyori lekin uni otasi qo'ygan edi masalan otasi qo'ygan shuni bahodir deb shavkat shuhrat deb otasi qo'ygan yo buni fikrida faqat diniy bo'lishi kerak ekan ismi birodarlar odamni ismi diniy bo'lishi shart emas yaxshi ma'no anglatishi shart bir odamni ismi ollohni nomini anglatsa hazrati payg'ambarlarimizni eslatsa yaxshi ism o'sha lekin unga o'zgartirilishi shart degan gap yo'q unaqa olmang uni keyin buni nega gapiryapmiz ba'zi shunaqa odamlar chiqibdi nima deymiz endi uni aniq yuz foiz olimemas u endi bir tuziroq odam ham emas u gulnora degan ism bo'lmaydi debdi unga bunga targ'ib qilibdi shu gulnora ismdagi odamlar sal xafa bo'lib mana bunaqamish gul bu gul nora degani olov ya'ni dovzaxni olovi deb tarjima qilibdi ve birodarlar unaqa tarjima qilinmaydi bu xatodir bu unaqa ismlar yarimi turkiy yarmi forsiy yarimi yarim, arabiy unaqa bo'lmaydi unaqa bo'lsa umuman xato masalan gavhar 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 degani arabcha narsa bunga forsiy ma'no berib bo'lmaydi gov degani sigir har degani eshak bo'lib qoladi unda shuning uchun ismni albatta so'rang ismni albatta maslahat qiling o'zizcha bir ism qo'yishingiz xatolikka olib boradi boradikeyin juda uzun ham ism qo'yishlar ko'payib ketgan ismingiz nima desak voy aytib voy jaa ko'p aytdingku qaysi biri deymiz u yanishib ketyapti odam odamlarni chaqirishga qulay jamiyat ongi qabul qiladigan narsalarni qo'yish kerak masalan din bilan bog'liq bo'lgan ism masalan ismlar zo'r yaxshi ismlar bor lekin u arablar masalan millat millat arab millati tushunmasligi mumkin masalan muslima muslima ismi muslima yaxshi ism qani meni ham qizim bo'lsa ismini muslima qo'ysam lekin arab mamlakatlariga borsa agar arab yurtlariga borsa o'sha anketa deydi al bayanat shaxsiya deydi anketalarni to'lg'izayotganda diyana deydi uni dindorligi qaysi dinga mansubsan Ha, hamuim muslimaman ha alhamdulillah muslima ekansiz yaxshi Ismingiz nima dedi muslimaman yo'q ismingiz nima dedi muslimaman ya'ni arablarda muslima ism hisoblanmaydi buni hisobga oling endi birodarlar o, o ilgari edi sovet davrida 90 yillarga hech qayeqrqa chiqarilmasdi hech qatdan odam kirmasdi endi alhamdulillah unaqa emas endi odamlarimiz chet davlatlarga boryapti chet davlatdan odamlar kelyapti buni hisobga oling uchinchisi ota imkoniyatiga qarab farzandiga aqiqa qilib berishi kulli aqiqatan fa anhu dami, wa anhu daman amitu al-adha. bu ham shunga o'xshagan hadisni keltirganlar <laughs> har bir tug'ilgan chaqaloq bilan aqiqa qilinmoqlig'i bordir har bir tug'ilgan chaqaloq bilan aqiqa qilinmoqlig'i bordir bas ularni nomlaridan qo'ylar so'ying bas ularni sochlarini qisqartiring o'zi aqiqa degani qisqartirish degan ma'noni ham bergan sha haqiqa degani o'sha kuni 7-chi kuni bo'lsa yaxshi bo'lar ekan 7-chi kuni bo'lsa yaxshi bo'lar ekan undan o'tib ketsa-chi, undan o'tib ketsa ham bo'laveradi aqiqa deb niyat qilgansiz xohlagan kuningizda qilasiz lekin 7-chi kuni bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi savobi go'zalroq bo'ladi xo'p uni yo'li masalan abdulloh deb qo'ydik farzandni ismini Otalarining ismi ahmadjon ekan aqiqa qilishda Allohim ushbu qurbonlikni ahmadjon o'g'li abdulloh nomidan aqiqadir qabul ayla bismillahi allohu akbar deb tortadi mana shu aqiqadir ismini aytadi chaqaloqni otasini ismini ham aytadi abdulloh ahmadjon o'g'li nomidan aqiqadir Allohim buni qabul ayla deydi o'g'il bola bo'lsa imkoniyati bo'lsa agar ikkita qo'y so'yadi ketma ket agar imkoniyati bo'lmasa bitta qo'y so'yadi qiz bolaga bitta qo'y so'yadi bu gaplar imkoniyati bor odamlar haqida gap ketyapti ge e, bu bugun aqiqa qilib ertaga qiynaladigan bo'lsa u aqiqa unaqa qilinmaydi birodarlar shuning uchun bu narsalar imkoniyatga qarab bo'ladigan ishlardir muhtaram azizlar har chand urinmaylik juda katta mavzu ekan juda go'zal judayam murakkab juda yam muhim mavzu ekan inshaalloh bu mavzuga yana qaytajakmiz biz bunaqa hozir qisqa qilishimiz sababi bor birodarlar mana yani u yerda odamlar oftobda qolib ketdi bu oftobda o'tirgan odamlarga zarar bo'lib qolmasligi kerak zarar keltirmasligimiz kerak undan tashqari birodarlar katta jamoat to'plangan shuning uchun bu o'rinda suhbatga yakun qilamiz inshaalloh bu mavzuga yana qaytajakmiz birodarlar yo'l harakati qoidasi bo'yicha patvo kelganidi shuni o'qib eshittiraman demak savol javob tarzda bo'lgan yo'l harakati xavfsizligi qoidalari yaqin tariximizda insonlar tomonidan o'ylab topilgani ma'lum unga rioya qilish qilishga dinimizni munosabati qanday o'zi yaqinda chiqqan bo'lsa qonun qoidalar yo'l harakat qoidalari unga munosabat qanaqa bo'ladi dinimiz nima deydi qonun qoidalarga shu haqida javob bismillahi rohmanir rohim muborak dinimiz ko'rsatmalari inson hayotini hamma jihatini o'z ichiga qamrab oladi va uni shaxsiy oilaviy va ijtimoiy hayotdagi o'rnini belgilab beradi islom shariati insonning hayoti va mol mulkini muhofaza qilish maqsadida odam bolasini aziz va mukarram deb e'lon qilgan hamma odamni bolasi hammasi aziz hammasi mukarram alloh taborak va taolo qur'oni karimda shunday marhamat etadi auzu billahi mina shaytonirai oyatni mazmuni darhaqiqat biz odam farzandlarini aziz va mukarram qildik va ularni quruqlik va dengiz da ot ulov kemalarga mindirib qo'ydik hamda ularga pok narsalardan rizq berdik va ularni o'zimiz yaratgan ko'p jonzotlardan fazilatli qilib qo'ydik va odamdakasi yo'q odamdaka go'zali odamdaka fazilati yo'q inson zotiga turli xil ulovlarni bo'ysundirilishi harakatlanishi uchun qulay imkoniyatlar qilingani keyingi asrlarda yangi yangi transport vositalarini kashf etilishi alloh tabark va taolo tomonidan bandasiga ato etilgan ulug' ne'matlardir ana yani shunaqa tushunish kerak buni xuddi shunaqa tushunish kerak bu transport nima desa transport alloh tabork va taoloni bergan ne'matidir vassalom bu haqida alloh tabarak va taolo o'z kalomida marhamat etadi oyatni tarjimasi shuningdek ular mazkur hayvonlar sizlar jonlaringizni qiynab yetadigan yurtlarga yuklaringizni ko'tarib borur albatta robbingiz mehribon va rahimlikdir. u yana minishingiz uchun va ziynat sifatida otlar hachirlar va eshaklarni yaratgan yana sizlar hali bilmaydigan narsalarni ham yaratgan islom shariati yo'l harakati qoidalariga ijtimoiy qoidalar sifatida qaraydi va unga rioya qilishga buyuradi yo'l harakati qoidalariga rioya etish shariatni quyidagi uchta maqsadlarga yetishishga xizmat qiladi birinchisi hayotni saqlash ikkinchisi avlodni saqlash uchinchisi mulkni saqlash yo'l odoblaridan muhimlari o'zaro iltifot ko'rsatish va hurmat bilan munosabatda bo'lish hisoblanadi birodarlar mana o'tiribmizu bir birimizni hurmat qilib juma tugagandan keyin ham musulmon bo'lib qolaylik bu bo behurmatsizlik bo'lmas ekan transport mingan odam mo'min odam boshqani hurmat qilar ekan yuqoridagi bayon qilinganlardan kelib chiqib quyidagilarni xulosa qilamiz dunyodagi aksariyat patvo uyushmalari va islom ulamolari xulosasiga muvofiq yo'l harakati qoidalariga amal qilish shar'an vojib amal hisoblanadi ana shart'an vojib ekan yonimizda <laughs> o'tirib olib yuravering domla men o'tiribman deydi qizildan o'tavering deydi men javob beraman yo siz javobingizni qo'ying mana bildik javobingizni nimaligini unaqa odamni umuman moshinaga chiqarmang uni kasobatni javob ber hech narsaga javob berolmaydi u e birodarlar shariat bo'yicha yo'l qonunlariga harakatlariga harakat hareket, qonun qoidalariga amal qilish vojib va salom unga birov javob berib unga salom berib unaqa narsalar yo'q zero mazkur qoidalar shariatimiz ta'lumotlariga to'g'ri keladi musulmonlar ushbu qoidalarga e'tiqodan va qunt bilan amal qilishlari kerak ikkinchisi ruxsat etilgandan yuqori tezlikda harakatlanishi oqibatida yo'l bergan baxtsiz hodisa tupaylik vafot etgan haydovchi sharan şer shariat jihatidan haddan oshgan vaz va o'z joniga qasd qilgan maqomida hisoblanadi ana endi to'g'ri bo'ldi. va ancha bo'lgan edi buni chiqarilganiga saudiya muftiysi o'g'illariga vasiyat qilayotganmishlar bir ancha yillik gap bolam sen bolam mo'minni muftiyni o'g'lisan shuni eshitib qo'y bolam anovi sakson to'qson yuz deb yozib qo'yibdiku shundan o'tmagin deb agar shundan o'tib moshinani tez haydar ekan shekilli o'sha o'g'illari agar shundan o'tib o'ladigan bo'lsang bolam janozangni men o'qimayman bolam san o'zingni o'zing o'ldirgan hisoblanasan degan ekan birodarlar yozib qo'yibdi yetmishda de yurgin deb yuzda de yurgin deb uchinchisi yo'l harakati qoidalariga amal qilmaydigan yoki bunga layoqatli bo'lmagan shaxslarni transport vositasini boshqarishi joiz emas yosh bolalarga rolni berib bo'lmaydi transport vositasini boshqara olmaydigan insonlarga rolni berib bo'lmaydi to'rtinchisi yo'l harakati xavfsizligiga tahdid soladigan holatda transport vositasini boshqarish shar'an joiz emas yo'l harakati xavfsizligiga tahdid soladigan holatda transport vositasini boshqarish shar'an joiz emas beshinchisi transport vositasi yo'lga yaroqlik bo'lmagan holda undan foydalanish shart an man etiladi moshinani tormozi ishlamayapti moshinani tormoz chiroqlari ishlamayapti yortish chiroqlari ishlamayapti moshinani haydab yuribdi bu gunoh ekan bu <fair -i> <gün> muhtaram azizlar inshaalloh bu mavzularga yana qaytajakmiz muhtaram azizlar yo'lda yuramiz moshina haydaymiz hammamiz ham ustozlar aytar edi moshinani bilimdoni yo'q olloh asragani bor der edi haqiqatda shundoq bu moshinan ustida yurgan odam olloh tabarak va taologa tavakkul qilib yurishi shartdir ollohni o'zi asrasin birodarlar yo'l harakati qonuniyatlari qoidalariga qat'iy amal qilaylik ekan inshaalloh bu mavzuga yana qaytamiz